bir ishni qilishdan oldin odam o'ylanish kerak. Men shu bilan shu ishni qilsam qancha odamga yordam nafim tegadi? Qancha shu nimaga intilgan sarim o'zimga masalan ruhan kayfiyatim ko'tarilishi qay darajada bo'ladi deb turib odam yashash uchun ishlash uchun oldiga katta bir maqsad qo'yish kerak. Shu maqsad sari intilgisagina shunda odam yutuqlarga erishadi deb o'ylayman. Yoshligidanoq izlanuvchan, tashabbuskor va o'z maqsadi sari dadil qadam tashlashga o'rgangan bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni Elmira Umarova turmush sharoiti og'ir oilalarga yordam berish maqsadida bolalar markazini tashkil qilgan. Bu bolalar markazi 2012 yili may oyida Yevrosoyuz poddershkasida ochganmiz. Bu markazimiz ochilgandan beri sharoiti og'ir bolalar, mayib bolalar, mumkinchiligi cheklangan bolalar, ularning uylari, oilalari, sharoiti og'ir, ko'p bolali oilalarda farzandlari bilan ish olib boryapmiz. Men sizni yaxshi ko'raman va sizni ko'rib qo'yishingizni juda xohlayman. Men sizni yaxshi ko'raman, lekin kulolmayman. Markazning asosiy maqsadi bolalarning haq-huquqlarini himoya qilish, ularga tibbiy, ruhiy, ijtimoiy, yuridik jihatdan yordam ko'rsatishdan iborat. Дом с названием «Улыбки» в нем мы проживаем и гостей наших родных весело встречаем. Беда асосан шу кўпроқ тадбирлар ўтказамиз. Ота-оналар билан мажлисларда, бошқаларда шу хонада биргаликда болалар билан жуда кўп тадбирлар ўтказамиз. Болалар туғилган кунларини қиламиз. Навруз байрамлари, Янги йил байрамлари, Хайит байрамлари, мана 8-март, 9-май, 23-февраль шунга ўхшаган жамики шу Қирғизистонимизни шу қонуни konstitutsiyasiga kiritilgan barcha bayramlarni mana til bayramini qildik. Shunga o'xshagan bayramlarni hammasini shu yerda ota-onalar bilan birgalikda bolalar bilan o'tkazamiz. Markazda bugungi kunda 50 ga yaqin 7 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan o'smirlar tarbiyalanadi. Iroda yosh bo'lishiga qaramasdan bu yerga kelib ko'p narsalarni o'rganib oldi. Kelishdan oldin buvamga aytsam, nima qilasam bu yerga borib deganda, keyin buvamga aytsam, buvam bo'pti, nima yozdirib kelaman deydi, keyin ishtirkim o'tgandan keyin menga bu yer yoqib qoldi. Asllar, narsalar yasashdi, o'rgandim, har xil anglizcha tillarni. Orusca har xil ashulalarni o'rgandim. Bundan tashqari haftaning chorshanba kuni ixtiyoriy murabbiy psixologlar ham kelib turishadi. Ular bolalarni tarbiyalash bilan birga millatlar aro do'stlikni mustahkamlashda katta yordam beradilar. Shuningdek, markaz voyaga yetmaganlar bilan ishlash inspeksiyasi xodimlari bilan hamkorlikda ishlaydi. Ular hali ko'chalarda reyd o'tkazganda albatta bizga murojaat qilishadi. Biz soz robotniklarimiz bilan chiqishadi. Ayrim holatda o'zim bilan chiqaman. Undan tashqari agar bir pravonarushenie bilan balog'at ketmagan bola qo'lga tushgan bo'lsa, ular albatta chaqirishadi. Men как общественный защитник ularda shu doproslarda albatta qatnashaman. Ularga kerak bo'lsa advokat yollab beramiz. Yana shu sudyaviy protseslarda, sudyaviy protseslarda biz ularning haq-huquqlarini himoya qilishga yaqindan yordam beramiz. Hozir bu yerda mana abet mahal bo'lib qoldi. Bolalarga har kuni bir mahal issiq ovqat beramiz abetda. Ovqatlanib bitgandan keyin bolalar birinchi menda kelib bizga sentrimizda qatnashgan bolalar darsga ketadi. Ikkinchi mendagilar abitdan keyin kelishadi. Ko'proq darsimiz bo'lgan mahalda shu yerda bo'lamiz. Undan tashqari ishim bizniki ko'proq endi ofisda bo'lganligi uchun hozir endi men ofisga borib dokumentatsiya ishlarimni davom ettirishim kerak. Elmira Umarova ish faoliyatini Lenin maktabida rus tili va adabiyoti muallimasi bo'lib boshlagan. 2001 yili shahar miqyosida o'tkazilgan yil o'qituvchisi tanlovining mutlaq g'olibasi. 2006 yilda esa yil ayoli unvoniga sazovor bo'lgan. 2004 yili bolalarga yaqindan yordam berish ishtiyoqida kichik nodavlat tashkilot ochgan. 2007 yili maktabdan chiqib ishini shu sohada davom ettirgan holda ko'p loyihalar yozib muvaffaqiyatga erishgan. Men hech kimga kerak emasman deb o'tirib qolgan bolalarni biz uydan tortib chiqib, ularga bir hayotga qaytarib, shunaqa loyihalar berib, ularning hozir oilasida juda katta o'zgarishlar bo'ldi.
imkoniyati cheklangan bolalar. Ular faqat jismoniy yoki ruhiy rivojlanishda nuqsonga ega. Hayotda esa ularning imkoniyatlari keng. Avvaliga bola jamiyatga qo'shilishi kerak deb ta'kidlaydi Elmira opa. Rahmatullohga kelsak, rahmatullohim harakat qilib, shu o'tirib nimadir ish qilishim kerak degan bir natijaga keldi bizning kurslarimiz o'tgandan keyin. Agar oyoqlarim yurib ketganda men o'zimga yarasha bir soha qilar, ya'ni bir ishni qilardimki, menga o'xshagan insonlarni ularga yordam beradigan darajada, ularga ko'mak beradigan darajada bir ularga yordam beradigan bir sohalarda, ya'ni ishlarda ularga ko'rsatgan bo'lardim. Mazkur fondni tashkil etilganiga bu yil 11 yil bo'ladi. Juda ko'pchilik ko'p rayonlardan, shaharda turli tuman joylardan bizni shu fond eshitib, shu Ulug'ko fondiga juda ko'p odamlar murojaat bilan bizga qarishyapti. Juda ko'p hozir haligi mazgov shturm deb qo'yadi. Ko'p o'ylar, ko'p fikrlar bor. Yana ham fondni katta etib, boshqa yangi shu loyihalarni yozishga harakat qilyapmiz. Bu degan so'z qo'limizdan kelganicha shu yordamga muhtoj odamlarga, yosh bolalarga shu yordam yana ham ko'p beraylik deyapmiz. Badringlar chiqib mana. Xudo xolasa, mana yumshatib qo'ysak tagini sal. Har birta ishda o'zini o'ziga yarasha mashaqqati bo'ladi-da. Masalan, shu ozlik ekan mana shu badringdan bir yaxshi hosil olish uchun ham bunga yaxshi parvarish kerak. Yaxshi parvarishlab, vaqtida qarab, suvini vaqtida berib, yaxshi nima qilsiz, yaxshi hosil olasiz-da. Misol o'tgan yili ham ekkan edik Navroz degan sortidan. Yaxshi hosillar berdi. Mehr qo'yish kerak-da har bir ishga. Har bir ishga mehr qo'ysiz, mehr bersiz, endi u ham sizga mehr ko'rsatadi. Qahramonimizning yaxshi ko'rgan mashg'ulotlardan yana biri gul o'stirish. Bu xislat Elmira opaga onasidan o'tgan. Bular bilan gaplashaman. Birarda kayfiyatim yo'q, yig'lagim kelgan holatlar bo'ladi. Bular bilan gaplashib, yozilib, ko'nglim yoziladi. Dardlarimni aytaman. Xuddi gullar meni eshitib, menga javob berayotgandaqa, dardlashgandaqa bo'ladi-da bular men bilan. Ajoyib meni sirdoshlarimga aylangan bu gullar. Bahor kelsa boshlanar bog'da bulbul xonishi sava qumri namasi suvda rayhon namishi Baxtiyorjon Elmira opani to'ng'ich farzandi. Onasi tayyorlagan taomlari unga juda yoqadi. Baribir ayolim tayyorlagan taomga qaraganda onam taomini sog'inaman. Chunki endi bu taomlarda yeb katta bo'lganmiz, bilmadim endi. Bizga o'xshatib bera olmayapti. Demakin biz hozir qiladigan taomimiz yengil dietetik taom hisoblanadi. Rezyume yozganda ham hali vasha hobbi degan joyiga приготовите кушать салаты деп yozganman-da. Uyaqa buyaqa hali rezyume topshirganda kulishadi. Salatni ko'proq qilishdingiz. Yaxshi ko'rasizmi, yeyishni yaxshi ko'rasizmi deb. Endi kulaman men ham yeyishni ham yaxshi ko'raman, qilishni ham yaxshi ko'raman. Sababi qilganimdan keyin uni yeyishni ham bilish kerak-da deb kulaman-da. O'zimiz kela qolinglar tez. Yuringlar. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlar mehmonlar. Elmira Umarova oilada 5-chi farzand. Aka opalari va ukasi orasida sho'xligi, erkaligi, kuchli irodasi bilan ajralib turadi. Qazlashamiz, dadam ham ikkita diplomli bo'lgan ekan, bu singlim ham o'zbek tili adabiyotini oldin tamomladi-da, keyin shu o'qishga bo'lgan nimasi qiziqishligidan yana boshqa nimaga topshirib rus tili adabiyoti fakultetini ham tamomladi. Ikkita opam mendan katta, mendan keyin singlim, ikkinchi singlim bo'ladi. Ukam bu mana. Yoshligida
juda shoqdi, qunoqdi. Ko'chalardan problem topib kelardi pastayanda. Akamga, ukamga, opalarimga hammasiga men minnatdorman. Ular hamisha meni eshitishadi, rejalarimga qo'shilishadi, o'zlarini fikr mulohazasini berishadi va mana shu to'planib o'tirishlarimiz uchun ham minnatdorman. Allohga hamd sanolar aytaman. Şu birbirimizga xudoim shunaqa mehr berib qo'yganda. Siz qanchalik baxtiyor bo'lsangiz, atrofingizdagilar ham shunchalik baxtiyordirlar. Bugun biz o'z baxtini yaqinlari bilan baham ko'rgan ayollardan yana biri Elmira Umarova bilan sizlarni tanishtirdik. Kelgusi ko'rsatuvimizda ham muvaffaqiyatga erishgan yana bir ayol haqida hikoya qilamiz. Bizning ko'rsatuvimiz haqida fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, quyidagi manzilga murojaat qilishingiz mumkin.